Mana aka ukalar, mana hozir qirg'ovullarga qaraymiz. Mana ochamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana qirg'ovullarimiz, mana qorda ham mana shu ahvolda. Shu ahvolda mana mana atrofda qor, mana hamma yoqda qor yog'yapti. Mana qirg'ovullar. Mana har xilidan bor. Hozircha sotuvga qo'ymaganmiz, o'zimiz ko'paytiryaptik. Xudo xolisa ko'payib qolsa, nasib qilsa sotuvga ham chiqazamiz. Mana har xil turidan bor. Mana shular. Obuna bo'linglar, sog' bo'linglar. Yoqqan bo'lsa video like bosinglar. Mana har xillaridan bor. Sog' bo'lasizlar.